Obunachilar, trendda bo'lib turgan mozaika tandirlarni narx-navolar bilan, xudo xohlasa, bugungi videorolikimizda sizlarga tanishtirib o'tamiz. Videorolikimizni to'liq oxiridan ko'ringlar, максимальный darajada layk bosish yoddan chiqmasin. Assalomu alaykum. Hurmatli, sog'ligingiz yaxshimi? Asa bir chetdan obunachilarimizga ma'lumot berib o'tamiz. Bo'ldi. Bu nechalik tandir bu? Bu 60'lık размер. Buna 5-6 sig'adi. 50-60 so'msa sig'adi buna. Tushunarli. Bahosi? Bahasi 1,5 million. 1,5 million, Qoraqalpog'iston va Xorazm bo'ylab Bo'ylab. Доставка tekin, ha? Ava. Agar viloyatlardan chiqsalar, Ularga kelishib kelishiladi. Bu tandirni размер i necha? Bu 70'lik размер bu. Necha dona non sig'adi, necha dona somsa sig'adi bu? Buna 10-12 tane non sig'adi, 100 so'msa sig'adi buni ichine. Keyin narxi necha so'm? Narxi 2 million buni. 2 million. Kelishiladimi? Kelishiladi. Keyin bonusi bor deb turibdingiz. Bonusuna yine ish vajda bu ayna. Ha, shu narsalari bonusini Ava, qo'lab yotib qo'yib beriladi. Ish tandiri alingana ish vajda bonus hammasi. 2 millionni ichida. Hurmat aka, bu gigant ko'rinishindagi tandir ekani. Ava, bu Buni gigant размер i bu. Necha? Bu 80'lik размер da. Nasi bor? Necha non sig'adi buni? Buna 15 nan 16 nan sig'adi buni ichine. Somsadan ne? 150 so'msa sig'adi o'ynab. Asosiysi, narxi necha so'm? Narxi 2 million 300 ming so'm bu. 2 million 300, kelishtirib berasiz. Kelishtirib beramiz buni. Bular подарка larimi? Bu подарка laring banda yana подарка lari bor. Qo'shimchasini. Tushunarli. Hurmatli yurtdoshlar, kim shunday ajoyib tandirlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol hurmatli usta murojaat qilaverasizlar. Telefon nomerlari videoda yozilgan bo'ladi. Xayr, sog' bo'ling.